Assalomu alaykum aziz muxlislar. Sizlarga yana bir yangilikni e'lon qilmoqchiman. Shaxsiy tadbirkorlik yo'nalishimizda, shaxsiy biznesimizda yana bir yangi yo'nalishni yo'lga qo'ydik. Bu taksi yo'nalishida respublikamiz bo'ylab juda ham yaxshi va qulay va arzon va hamyonbop taksilarni ishga tushirmoqchimiz. Xudo xolasa Taxi Time degan bir firma ochdik. Xudo xolasa, ertaga birinchi filialimizni Xorazmdan boshlaymiz. Ertaga barcha do'stlarimizni Xorazmda kutaman. Shaxsan o'zimizni mana shu yangi ofisimizni ochilish marosimini boshlab beraman. O'zim ochib beraman. Xudo xolasa, barchalaringizni kutamiz. 1231 raqamiga qo'ng'iroq qiling va bizni taksi xizmatimizdan foydalaning. Balki ertaga qaysidir mijozimizni o'zim o'z manziliga uyga borib qo'yaman Xorazmda. Demak, xudo xolasa, duo qilib turinglar. Taxi Time firmasi eng zo'r bo'lsin. Omad tamalariga. Yaxshi